nima uchun to'rtta mazhab fihlari turli xil bo'lib qoldi aslida manba bitta qur'on va rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlari biron bittasi dindan chiqdimi biron bittasi mana shu manbadan chiqdimi desak hech qaysilari chiqqanlari yo'q bir ajoyib narsa borki biz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislarini bugun matnini to'g'ridan to'g'ri o'qisak tushunib keta olmaymiz rasulullohni so'zlari tushunarli ekanligi haqida e'tiroz yo'q qur'on oyatlarini tushunarli ekanligi haqida e'tiroz yo'q lekin bizni fahmimiz haqida e'tiroz bor bilamiz konstitutsiyalar butun dunyoda yozilinganlar asosiy aksari ular agar tan olmasa ham islom fihqlaridan asoslar olishgan islom fiqlaridan o'zlariga andazalar olishgan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رب الله حق سبحانه وتعالى حم مزنا دين مزده فقيح بولش لي مزنا ديننا أركان لرنا تخارات نماز روزة زكاة حج حكم لرنا bizni zimmamizdagi farz bo'lgan ibodat masalalaridagi har bir hukmlarni bilishligimizni va bizni e, bugun e, muomalalarimizda bo'lib turgan amallarimizda dinni hukmlarini bilishligimizni robbimiz alloh subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga cheksiz salom va salovatlarimiz bo'lsinki alloh bizni u kishiga qadamma qadam izma iz ergashishlik e, baxtini alloh bizlarga o'zi ato elasin inshaalloh e, bugundan boshlab e, hammamizga foydali bo'lishligi ma'nosida e, fiq mavzusida e, suhbatlarimizni boshlaymiz avvalambor alloh subhana va taolo bu e, suhbatlarimizni o'zimizga foydali bo'lishligini va har bir eshituvchi har bir tinglovchiga e, manfaat keltirishligini o'zi muvaffaq qilsin Uh, fiq uh, mavzusi uh, hammamizni uh, diqqatimizni tortish kerak bo'lgan e'tiborimizni olish uh, kerak bo'lgan eng asosiy mavzulardan bittasi hisoblanadi uh, nima uchun sababi biz fiq mavzulariga muhtojmiz har bir kunimizda oddiy uh, yengil masalan hammamizni birinchi zehnimizga keladigan narsa namoz mavzusi uh, bir kunda uh, biz ado qiladigan besh vaqt namozimiz hammasidagi hukmlar farz vojib sunnat mustahablari ha uni mufsidlari yoki bo'lmasa undagi makruhatlar ba'zi bir unga zarar yetkazadigan unga halal beradigan amallarni hammasini bilishlikka biz muhtojmiz inshaalloh shuni xohladikki bizga bir silsila dars bo'lsin bir imkoniyat bo'lsin shar'iy manba asosida suyansa bo'ladigan manba asosida suhbat bo'lsin degan narsani inshaalloh qasd qilib shu narsani ya'ni kirishishligiga ibtidosi arafasida turibmiz avvalambor bugun demak birinchi bo'lib muqaddima kirish, kirish suhbatidan boshlaymiz biz o'rganayotgan yani fiq demak hanafiy fihi abu hanifa rahmatullohi alayhi noman ibn sabit rahmatullohi alayhni demak fiqlari fih maktablari asosida tasnif qilingan kitob asosida fiqimizni o'rganamiz birinchi bo'lib demak mazhablar haqida qisqacha tushuncha berib ketamizki bugun hammamizda deyarli mazhab mavzusida ilm bor nima ekanligini bilamiz va demak ularni maqomlari martabalari haqida biroz tushunchamiz bor shundoq bo'lsa ham bizni zehnimizga yana ham yaqin bo'lishlik ma'nosida demak mazhab nima demak alloh va taolo bularga qanday baraka berdi qanday yaxshiliklarni berdi demak ana shu mavzu haqida bizga rag'bat bo'lishlik ma'nosida suhbatimizni boshlaymiz demak abu hanifa rahmatullohi alayh biz o'zimizni nisbat berayotgan biz hanafiymiz biz fihni abu hanifa rahmatulloh alayhni maktablaridan u kishini shogirdlari demak hanafiy fihhida mehnat qilgan olimlar vositasida hanafiy uslubiga ko'ra demak hukmlarimizni o'zimizni hayotimizga joriy qildik deb aytamiz demak biz bugun biladigan to'rtta mazhab hanafiy molikiy shofiiy va hambaliy mazhablari har birlaridan alloh subhanahu va taolo rozi bo'lsin ularni barchalari dinda xolis bo'lgan mehnat qilgan insonlar biz bilamizki islom tarixida bulardan boshqa mazhablar ham bo'lgan demak imom sufiyon assavriy rahmatulloh alayhiniki uh, yoki bo'lmasa hasan basriy rahmatulloh alayhilarniki uh, said Sa ib musayyab rahmatulloh va hokazo va hokao yani, qaysi bir uh, salaflarimizni agar hayotlarini o'rganadigan bo'lsak har birlari mujtahidlik maqomida bo'lishgan hammalarini o'zlarini mazhablari bo'lgan demak qur'onni e, o'rganib rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlarini o'rganib sahobalarni ustoz tutib sahobalarga ergashgan holatda dinni hukmlarini o'zlarini hayotlariga va atrofdagi shogirdlarini u kishilardan ta'lim olgan insonlarni hayotlariga joriy qilganlar lekin to'rtta mazhab imomlarini fiqlariga alloh subhanah va taolo baraka berdi boshqa mujtahid olimlarni fiqlari yuz yil ikki yuz yil ma'lum bir muddat davom etdida keyin alloh subhanahu va taoloni ilmiga ko'ra alloh subhanahu va taoloni hikmatiga ko'ra ular rivojlanmadi aynan olloh to'rtta fiq maktabiga rivoj berdi ahli sunna va jamoa tarkibiga kiradigan to'rtta mazhab imomlarni fiqlari birini biridan ustun qo'yish bugun bizni nuqsonimiz falonchi yaxshiroq fistonchi yaxshiroq aslida olimlarimizni hammalari bir birlariga chiroyli ehtirom qilishgan ular man bir fih maktab ochaman u hammadan yaxshi bo'ladi man bir ijtihod qilaman u boshqalarni ijtihodidan afzal bo'ladi deb harakat qilishmagan ular zimmalaridagi vazifani bajarishgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislari bugun hammamizga targ'ib bo'lgandek ularga ham targ'ib bo'lgankimga alloh va taolo yaxshilikni xohlaydigan bo'lsa olloh uni dinda faqih qilib qo'yadi dinda rusht berib qo'yadi dinni tushunadigan dinga muvofiq keladigan qilib qo'yadi a dinni ahkomlarini biladigan qilib qo'yadi ular mana shu narsani yo'lida harakat qilishdi xolis bo'lishdi alloh subhanahu va taoloni roziligi uchun harakat qilishdi endi u ularni fiqlari rivojlanib mana bu kungacha alloh subhanahu va taoloni hikmati ilohiysiga ko'ra saqlanib qoldi rivojlandi alloh subhanah va taolo ixtiyorli zot ya'ni alloh biron bir ishi haqida hech kim so'raolmaydi ya'ni hech kim ollohdan bu ishni nimaga qildi deb aytolmaydi olloh yafalumayurid u xohlagan ishni qiladi alloh subhana va taolo biron bir tasarrufoti haqida so'raolmaydi ya'ni bandalar allohga bo'ysunishadi allohga itoat qilishadi olloh bularni fiqlariga rivoj berdi saqlanib qolishlikni xohladi endi bugungi kunimizgacha inshaalloh olloh qancha taqdir qilgan bo'lsa ularni fiqlari yer yuzida davomli bo'lib bir muddat saqlanib turibdi endi bugun ergashuvchi uh, insonlardan bo'layotgan xatolar biz go'yoki imomlarimizni urishtiryapmiz a uh, imom shofiydan ko'ra imom abu hanifa rahmatullohi alayh yuqoriroq bunisi bunisidan pastroq bunisi bunisidan ko'proq bilgan bunisi bunisidan kamroq bilgan deganga o'xshagan tanqidlarni qilyapmiz bu bizni saviyamiz juda pastligini namunasi hisoblanadi biz ularni kim ekanligini hali bilolmayotganligimizni namunasi hisoblanadi aslida agar ularni kim ekanliklarini bilganimizda edi ularni bir birlari bilan ro'para qo'ymasdik chunki ular dinda xolis bo'lgan dinda olim bo'lgan dinda faqih bo'lgan zotlar hammalarini mehnatlari xolis bo'lgan endi nima uchun to'rtta mazhab fiqlari turli xil bo'lib qoldi aslida manba bitta qur'on va rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlari biron bittasi dindan chiqdimi biron bittasi mana shu manbadan chiqdimi desak hech qaysilari chiqqanlari yo'q hammalarini so'zlarini ijtihodlarini orqasida dalillari bor suyanadigan qur'ondan bo'lgan sunnatdan bo'lgan sahobalarni so'zlaridan bo'lgan dalillar bor rasuli akram sallallohu alayhi vasallamdan sahobalar dinni o'rganishgandan keyin ular yer yuzini turli joylariga tarqalishdi ha turli o'lkalarga ketishdi ba'zilari makkada va ba'zilari hijrat dori bo'lgan hijrat diyori bo'lgan madinada qolishdi va ba'zilari yana kofaga basraga va boshqa o'lkalarga demak safar qilishdi o'sha yerda endi ilmni tarqatib ilmni yoyishdi va mana shular qatorida abu hanifa rahmatullohi alayh kofada kofada ilm tarqatgan zot sahoba abdulloh ibn masud roziyallohu anhuni fihlarini u kishini demak yo'llarini o'rgandilar u kishidan ilmni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga boradigan dinni hukmlarini o'rgandilar demak madinadagi imom molik rahmatullohi alayh madinada qolgan sahobalardan o'rgandilar makkadagilar abdulloh ibn abbos roziyallohu anhudan va boshqa boshqa demak qayerda ilm o'rganishgan bo'lsa o'sha sahobadan eshitgan o'sha sahobadan bilgan va o'sha sahoba aytgan gaplarni gapirishdi va ularga qadamma qadam ergashishdi ularni hammalarini orqalarida suyanadigan manbalari bor ulamolarimizdan uh, saloh abul haj uh, hafizulloh aytadilar zamondoshimiz uh, bugun uh, yoshlarni ba'zi bir insonlarni ko'radigan bo'lsak abu hanifa rahmatullohi alah uh, ahli ray bo'lgan fikr ahli bo'lgan u kishini ijtihodlari faqat fikrga suyangan bo'lgan hadis yo'q orqasida boshqa narsa yo'q manbasi yo'q deb tanqid qilishadi va hijozlik olimlarni demak imom molik rahmatulloh alayh kabi ahmad ibn hambal kabilarni demak ular yana tanqid qilib aytishadiki -e, bular faqat hadisni olishgan deydilar faqat asar bilan hukm qilishgan deb aytishadi mana shu gap bilan har ikkalalariga nisbatan ham tuhmat qilishyapti har ikkalalariga nisbatan ham noto'g'ri so'z aytishyapti ya'ni abu hanifani orqasida hadis yo'q a ha, imom moliklarni orqalarida fikrlari yo'q ularni ijtihodlari yo'q ular faqat asarni olib qo'yib zohiriga ergashib ketaverishgan deganga o'xshagan tana qilishyapti deb aytadilar ya'niki aslida har ikkalalarini hamma ya'ni to'rtta mazhab imomlarini ham orqalarida suyanadigan hadislari bor oyatlari bor dalillari bor faqatgina ularni ijtihod yo'llari har xil bo'ldi alloh subhanahu va taolo ularga ilmdan kashf qilgan narsaga ko'ra ular o'zlarini demak bilimlari bilan ijtihod qilishdi va dinda biron bir hukmni aytishdi işte. va endi alloh subhanahu va taolo ularni fiqlarini bugungi kungacha saqlab qoldi saqlash alloh subhanahu va taoloniki biz o'zimiz iroda qilib biron bir narsani saqlab qola olmaymiz oddiy o'zimizni tasarrufotimizdagi ishlar ham saqlanib qolinmaydi masalan hozir hammamizni zehnimizga yaqin bo'lgan narsalar tijorat mavzusi ha tijoratni agar bugungi kundagi ko'rinishi bilan yigirma yil oldingi ko'rinishini ko'radigan bo'lsak yer bilan osmoncha farq bor u paytda tijorat boshqacha edi hozir boshqacha ya'ni uslub saqlanib qolgan yo'q har doim rivojlandi o'zgarib ketdi ya'ni xuddi shunaqa alloh subhanahu va taolo bir narsani xohlasa saqlab qoladi o'zidek ya'ni qur'onni alloh va taolo saqlashlikni va'dasini berdi qur'onni alloh qiyomatgacha o'zi taqdir qilgan kungacha saqlaydi endi shu bilan birgalikda olloh ba'zi bir ahli ilmlarni ilmlarini ham yer yuzida uzaytirib qo'ydi tarixda qanday qadar yani, ko'p ahli ilmlarimiz o'tgan olimlarimiz o'tgan ularni ba'zilarini biz faqat ismlarini eslab qolganmiz xolos ha bizgacha ba'zilarini ismlari kelgan ba'zilarida masalan e, o'nta asari bor yigirmata asari bor ellikta asari bor lekin bizgacha ikkita donasi yetib kelgan xolos ha ulardan ilmni bir qismigina yetib keldi xolos degan ma'lumotlarni o'qiymiz yani bu alloh subhanahu va ta taoloni taqdiri alloh subhanahu va taoloni bizga bergan hayot yo'li endi mana bu narsani hammamiz yaxshi tushunishimiz kerak bu hanifa rahmatullohu alay bu kishini sifatlarini ichida demak tobein degan sifatlarni ba'zi ulamolar o'zlarini asarlarida keltirishadi tobein sahobalarni ko'rgan zot payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga eng yaqin yashagan mazhab boshi hisoblanadilar abu hanifa rahmatullohi alayh agar biron bir gapni gapirgan bo'lsalar albatta uni orqasida shar'iy dalillari bor edi bugun biz hanafiy fiqhini mensimaydigan ya'ni o'zbek tilida agar sodda qilib aytadigan bo'lsak e'tibor qilmaydigan past oladigan insonlarga aytamiz siz abu hanifa rahmatullohi alayhni va u kishini fih maktablarini bilmoqchi bo'lsangiz oldin biron bir asarlarini o'qib ko'ring abu hanifa rahmatullohi alayhi haqlarida o'qing u kishini yozgan biron bir asarlari haqida ya'niki fih mavzusidagi yoki shogirdlari hanafiy fihhi mavzusida yozilingan biron bir asarni o'qingda keyin gapiring o'qigan inson gapira olmaydi nimaga chunki u biladi biron bir fiqda masala aytilingan masal bo'lsa albatta orqasida dalil bor hatto u narsani aql qabul qilmasa ham dalil turganligi uchun dalilni ustun qo'yilganligini ko'radi aqlni ustun qo'yish emas naqlni rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelgan manbani ustun qo'yish bor ekanligini ko'rishadi shuning uchun demak hanafiy fii boshqa fiqlar kabi demak to'rtta fiq ulamolarini demak fiqiy maktablariga ko'ra hanafiy fiqni ham o'ziga xos jihati o'ziga xos uslubi bor biz biron bir insonni majburlab falon fiqda bo'ysunasan falon fiqda bo'lasan degan gapni gapirmaymiz biz faqat aytayotgan narsamiz shuki siz bilmasdan turib bitta mujtahidni ustidan kulmang bitta mujtahidni ijtihodini past olmang chunki siz uni orqasida nima bor ekanligini hali bilmaysiz o'qimasdan turib u haqida bilmasdan turib ma'rifatga ega bo'lmasdan turib falonchi insonni yomon ekan degan gapi bilan yomon bo'lib qolmaydi bu narsani hammamiz zehnimizga yaxshi tushunib olishligimiz kerak mana shu misol bilan aytib o'taman bir kuni bir inson saudiya fatvo hay'atiga demak xat yozyapti savol qilib hanafiylar falon masalada inshaalloh u mavzuga ham balki to'xtalamiz masalani yoritmasdan turib yuzaka aytib ketaman demak o'sha suvdan chiqadigan suv hayvonlari haqida demak baliqdan boshqa narsalarni harom deydi bular qayerga suyanib halol narsani harom deydi deb turib har xil haqoratomiz so'zlarni yozganda demak fatvoni birinchi qismida haliginga javob berishlikdan oldin san bir ishtihodni mujtahidni ustidan kulishlikka haqqing yo'q qoida shu har bir mazhabni mustahkam ushlaydigan insonlar bu gapni gapirishmaydi dinni mustahkam ushlaydigan insonlar bu so'zni aytishmaydi nimaga chunki mujtahidni ijtihodini boshqa mujtahidni ijtihodi inkor qilmaydi har ikkalasi ham bir xil inson ikkita inson ijtihod qildi manba bir xil ikkalasi bitta narsani o'qib bitta narsadan gapiradi bittasini ijtihodi ikkinchi ijtihodini ikkinchi insonni ijtihodini inkor qilmaydi bu dindagi o'zgarmas qonun hisoblanadi uchun bu narsalarni inshaalloh yaxshi tushunib yaxshi bilib olishligimiz kerak ho'p endi so'zimizni cho'zmasdan turib demak biz fiq mavzusida tashili zaruriy limasail quduriy deb nomlangan demak kitobni o'zimizga asos qilib olamiz demak imom quduriy rahmatullohi alayhni demak yozgan fiq mavzusida hanafiy fiqi mavzusida yozgan asarlaridan tashkili zaruriy demak bu kitoblar haqida aytib e, o'tamiz demak ma'lumot sifatida imom quduriy e, rahmatulloh alayh bu kishi demak hijriy to'rtinchi beshinchi asrlarda yashab o'tgan uch yuz oltmish ikkinchi hijriy sanada tavallud topganlar va demak to'rt yuz yigirma sakkizinchi hijriy sanada vafot topadilar bu kishi e, bog'dodlik hisoblanadilar e, kun abul husayn ahmad bin muhammad demak o'zlarini ismlari ahmad otalarini ismlari demak muhammad kunyalari abul husayn husaynni otasi degan kunyalari bilan bu kishi e, imom quduriy degan e, sifat bilan nisbat bilan mashhur bo'lganlar qudur e, degani e, ulamolarni o'rtalarida ba'zi bir e, ixtiloflar bor imom suyuti rahmatulloh alayh aytadilarki e, demak qudur e, bu kishini otalari qozon e, yasash bilan shug'ullanganlar otalarini mehnatlari shu bo'lgan demak qozon yasashlik bilan shug'ullanib qozon sotganlar u kishi ham xuddi shu mehnatni qilganlar shuning uchun qudur e, degani demak qodirni e, e, ya'ni jami hisoblanadi demak qozonchi degan ma'noda ishlatilinadi deyiladi demak bu demak e, imom suitiy rahmatullohi alayhnig yana ba'zi ulamolarni o'sha e, tarixiy manbalarga asosan aytadigan so'zlari ba'zilar aytadilarki qudur e, bu Uh, demak bog'dod yaqinidagi bir qishloqni nomi demak o'sha yerga nisbat beriladi deyiladi bu kishi uh, bog'dodlik al bog'dodiy uh, demak bog'dodiy degan uh, nisbatlari ham bu kishiniki bor va bu kishini nisbatlarini ichida al hanafiy demak hanafiy hanafiy olimi hanafiy fiqqini demak ahli ilmlardan faqihlaridan hisoblanadilar demak imom quduriy rahmatullohi alayhni juda ham ko'p asarlari bor shulardan demak ikkita asarlari mashhur va ma'lum asarlari bor birinchisi tajrid demak tajrid kitoblari hanafiy va shofiy fiqhini bir biriga demak solishtirilgan shaklida yozilngan asar hisoblanadi asosan shu ikkita demak fih maktabini fiqqlarini yozib ketganlar masalan shofiylarda falondaka hanafiylarda yani ba'zi bir biriga farq qiladigan jihatlarni yoritib ketganlar shuning uchun yani bu qaysidir ma'noda ensiklopediya ham hisoblanadi ho'p demak bundan boshqa bu kishini demak muhtasagul quduriy asarlari mashhur imomlar aytadilarki ba'zilari hattoki shu darajadaki imom quduriy rahmatulloh alayhni e, bu asarlari e, demak ba'zi o'rinlarda shiddat e, paytlarida qiyinchilik e, paytlarida shu e, barakasi bo'lsin deb turib bu kitoblar o'qilingan e, demak ki, imom huduriy rahmatullohi alayhini muhtasaru quduriyma quduriy huduriy matnlari o'qilingan demak imom huduriy rahmatulloh alayhni xuddi abu hanifa rahmatulloh alayh va imom shofiy imom molik imom ahmad ibn hamballarni alloh subhanahu va taolo ilmlariga baraka berganidek bu kishini ham ilmlariga alloh subhanahu va taolo baraka bergan hanafiy fiqhqida suyaniladigan matn asosiy kitoblardan hisoblanadilar bir necha sharhlar yozilingan bir necha mujtahidlarni ya'ni olimlarni kitoblari aynan bu kishiga murojaat qilib yani masalalar shu kishini kitoblaridan olinib turib asos qilib demak quduriyni matnlari olib quduriyga qo'shimcha qilib biron bir narsalarni demak tartiblab o'zlarini kitoblarini tasnif qilishgan va bir necha adadlik sharhlar ham qilingan demak mana shunday de, demak dinda barakali bo'lgan bir ilm qoldirgan barakali bo'lgan bizga uh, meros qoldirgan zotlardan bittalari demak uh, bu kishini yuqorida aytib o'tdik hijriy uh, uh, to'rtinchi beshinchi uh, asrlarda yashab uh, istiqomat qilib o'tganlar uh, demak uh, abbosiylar xalifalik uh, davriga to'g'ri keladi bu davr shu uh, uh, paytda ilm fan uh, rivojlangan zamon bo'lgan o'zi aslida uh, fiq mavzularida tafsir mavzularda va hokazo demak jamiyat ham shunaqa bir ilmga chanqoq demak ilm insonlarni orasida hozirgi til bilan aytadigan bo'lsak urfga kirgan moda bo'lgan zamon bo'lgan ya'ni shunda to'xtab bir shu narsani aytib ketishlikni ham xohladikki bugun ham hammamizni og'zimizda ilm bor ilmga targ'ib bor hammamiz ko'radigan bo'lsak ilmga targ'ib qilyapmiz yoshlarimizni ham yoshi kattalarimizni ham hammamizni kitob o'qishga targ'ib qilyapmiz o'qing inshaalloh ajab emaski bu zamonlarda ham biron bir ahli ilmlarimiz tarbiya topib butun dunyo taniydigan butun insoniyatga ummatga chiroq bo'ladigan ahli ilmlar chiqsa va bu zamonlar ham inshaalloh tarixda odamlarni uyg'onish davri edi ha insonlar bir uyg'onishgan edi musulmonlar uyg'onishgan edi o'zbeklarda yana bir alohida yillar paydo bo'lgan edi deb turib e'tirof qilinsa demak imom huduriy rahmatullohu alayhni yashagan davrlari aynan mana shunaqa atrofda shunaqangi bir muhit bo'lganki ilm fanga rag'bat targ'ibotlar juda ham kuchli bo'lgan imom huduriy rahmatullohu alayh yoshliklaridan qur'onni to'liq yodlaganlar bu ham bizga hammamizga targ'ib uh, farzandlarimizni qur'on o'rgatishlikka qur'on uh, o'rgatishlikda hamma choralarni ko'rishlikda e, demak rag'bat bo'lishlikka bizga xizmat qiladi yana e, bu kishini xususiyatlaridanki qur'on e, yodlaganlar alohida yana zikr qilinadi qur'onni ko'p o'qirdilar qur'onni ko'p tilovat qilardilar qur'onga e, muhib bo'lgan qur'onni suyuvchilardan edilar qur'onni e, ko'p o'qigan insonni zehni ochiladi yoshlarga ham shunaqangi targ'ibki yoshi kattalarga ham zehnimiz yo'q degan shikoyatni qilamiz yodlaolmayapman degan so'z aytishadi demak ko'proq qur'on o'qing hammasi yaxshi bo'ladi hattoki e, zamonamizni do'stlarimiz ustozlarimiz ham aytishadiki e, demak arab tili kitoblarini o'qishlikka tilimiz kelishligi uchun qur'onni ko'p tilovat qilsak bu yordam beradi nimaga chunki qur'on oyatlari arabiy insonni tilini o'rgatadi biz umrimizda masalan qur'onni tafsir hatm qilmagan bo'lamiz yoki bo'lmasa juda kam qilamiz xatm qilsak ham shunaqa qilib demak lafzlarga tilimiz kelmay qoladi tilimiz yaxshi aylanmaydi til ham bitta mushak hisoblanadi qancha ko'p ishlatsak shuncha yaxshiroq aylanadigan yaxshiroq harakatlanadigan bo'ladi va zehn ham xuddi shunaqa zehnimizni qoldirib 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 qo'yaversak usti chang bosib pasayib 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 boraveradi biz qiynab qiynab uni ishlatib yodlashga har kuni hech bo'lmaganda bittadan oyatni yodlashga harakat qilganimizda ham bizni natijalarimiz yuqori bo'lib qoladi imom huduriy rahmatullohi alayh abu husayn ahmad ibn muhammad demak bu kishi tafsir ilmini ham o'rganganlar fiq ilmi aqida ilmi demak lug'at ilmlarini va hokazo va hokazo demak har bir ilmda e, katta mehnat qiladilar va shularni e, orasida demak aytganimizdek eng asosiy mehnatlari ya'ni insoniyatga ummatga e, keltirgan foydalaridan bittalari demak e, imom quduriy rahmatullohi alayhni e, e, demak ikkita e, go'zal asarlari musulmonlarga bugungi kungacha xizmat qilib kelyapti va hossatan demak aytganimizdek imom quduriy rahmatullohi alayhni matnlari matnul quduriy ho'p nima uchun endi biz imom quduriyni matnlarini maqtayapmizda matnni o'zini emas tashilu zaruriy demak tashil degani yengillashtirilgan zaruriy imom quduriyni masalalariga zaruriy yengillatma ha e, e, degan shu nom bilan nomlanadigan demak e, kitobni olyapmiz deyilinsa e, bir ajoyib narsa borki e, biz e, rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislarini bugun e, matnini to'g'ridan to'g'ri o'qisak tushunib keta olmaymiz e, yoki bo'lmasa biron bir o'sha şey, e, salaflarimiz yozgan tarixda yoziligan kitoblarni biron bittasini to'g'ridan to'g'ri o'qiydigan bo'lsak tushunib ketolmaymiz nimaga desa bizni fahmimiz ularni fahmidak emas ha ulamolarimiz aytadilar bu tan olishimiz kerak bo'lgan haqiqat bu so'zga ba'zi bir insonlar e'tiroz qilishi mumkin nima uchun demak rasululloh sollallohu alayhi vassalamna jamoi kalim bo'lgan rasulullohni so'zlari tushunarli edi deydi rasulullohni so'zlari tushunarli ekanligi haqida e'tirozi yo'q qur'on oyatlarini tushunarli ekanligi haqida e'tirozi yo'q lekin bizni fahmimiz haqida e'tiroz bor demak biz sahobalarni fahmidagi fahmda emasmiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga bir so'z aytsalar ular to'g'ri tushunishgan lekin bizni fahmimiz ularnikidan pasaydi a keyingi keyingi davr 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 borib pasayilishni boshlaydi shuning uchun bir asrda yozilingan kitobni matn kitob bo'ladigan bo'lsa uni o'qib to'g'ridan to'g'ri tushunib toğru ketish omma xalqqa sizu bizga biroz qiyin biroz mushkulotni paydo qiladi shuning uchun demak kitoblar yozilinadida keyin ularga sharh yoziladi sharh nima uchun kerak desa sharh biz uchun kerak lekin o'sha kitob yozilingan asrda nechinchi asrda yozilingan to'rtinchi asr beshinchi asr oltinchi asr ha qaysi asrda bo'lishidan qat'iy nazar yozilingan kitob bo'lsa o'sha asrdagi insonlar uni o'qib tushuna olishgan uni o'qib unga amal qila olishgan lekin keyingi asrlarga keyingi muddatlarga o'tib borib borib odamlar u kitobni tushunishlari biroz qiyin bo'lishlikni boshladi demak mana shunday de, imom quduriy rahmatulloh alayhni demak biz matnlarini o'qiydigan bo'lsak bizga biroz qiyinchilikni biroz mashaqqatni beradi shuning uchun demak zamondoshimiz allama muhammad oshiq ilohiy al barniy rahmatulloh alayh demak bu kishi yigirma yil muqaddam vafot topib ketgan olimlardan demak hindistonda yashab o'tgan muftiy imom demak ustozlardan bo'lgan zot demak aynan mana shu kitobni tasnif qildilar tasxil zaruriy masailil quduriy deb nomladilar demak imom quduriy rahmatullohi alayhni masalalariga demak tashil yengillatma qilib yozilindi bu mavzularni endi ahli ilmlarimiz o'sha talabalarimiz yaxshi bilishadi masalan lug'at kitoblarida arab tili grammatika kitoblarida ham sharhlarga muhtojmiz to'g'ridan to'g'ri o'zlarini tushuna olmaymiz sharhga izohlarga muhtojmiz hadis kitoblarida masalan sahiy buxoriyni o'zini a, matnini olib bizga tushunish so'zma so'z biroz murakkablik qiladi biz demak unga yozilingan mo'tabar demak sharhlar bilan sahiy buxoriyni tushunamiz fih mavzularida ham xuddi shunaqa demak bu tashil tasxil degani yengillatma yengillashtirib yozilingan demak kitoblarimiz zamondoshlarimizdan bo'lgan demak muhammad oshiq oshiq ilohiy Iı, al barniy rahmatulloh alayhni tasnif qilgan demak talif qilgan kitoblari bu kishi mana shu kitoblari haqida aytadilarki man bu kitobimni e, savol javob uslubida yozdim e, demak e, qisqa ya'ni uslub shunaqaki savol beriladi undan keyin javob bo'ladi demak e, o'quvchilar uchun ya'ni e, talabalar uchun boshlovchilar uchun tushunishga oson bo'lishligi uchun e, yengil bo'lishligi uchun yodlashliklariga e, qulay bo'lishligi uchun demak man e, bu kitobni savol javob uslubida e, yozdim deb aytadilar e, demak unda e, masalalarni tartibotlarini biroz o'zgartirdim deydilar demak muallifni imom quduriy rahmatullohi alayhni ba'zi tartiblarini o'zgartirdim va ba'zi bir qo'shish kerak bo'lgan qo'shimchalarni ham qo'shdim deydilar ya'ni bugungi kunimizda zarur bo'lgan bugungi kunimizda qilishimiz kerak bo'lgan narsalarni qo'shdim va u kishida bo'lmagan sallohalarni ham qo'ydim ya'ni boblarga bo'layotgan paytimda u kishi demak qo'ymagan nomlarni ham boblarga qo'yib turib aynan mana shu kitobni tasnif qildimki bu aytganimizdek iboralari yengil bo'lishi uchun bayoni oson bo'lishi uchun odamlarga demak tushunishlariga muyassar bo'lish uchun aynan mana shu kitobni tasnif qildim deb imom muhammad oshiq ilohiy rahmatullohi alayh demak aynan kitob haqida o'zlarini qisqacha muqaddimalarini berib o'tadilar demak inshaalloh savol javob uslubida beriladi aytganimizdek bu hammamizni foydamiz hammamizni manfaatimiz demak bugun tahorat kitob ya'ni bu kitob tasqil zaruriy kitobi tahoratdan boshlanadi o'zi umuman fih kitoblarini hammasi ham tahorat kitobidan boshlanadi bir ajoyib so'z bor demak ulamolarni ba'zilaridan bir insonlar so'rabdi nima uchun siz kitobingizni kitoblarni yozgan paytinglarda birinchi bo'lib tahoratdan boshlaysizlarda jihod bobini eng oxiriga qo'yib qo'yasizlar dindagi eng ulug' amal jihodku nimaga uchun endi birinchi bo'lib jihoddan boshlanmaydi kitob deb aql bilan savol berilganda yar ularga yarasha javob qilib ulamolarimiz aytgan ekanlarki biz xohlamaymizki jihodga istibro qilishni bilmaydigan odam chiqishligini ya'ni tahorat qilishlikni bilmaydigan odam jihodga borishni xohlamaymiz nimaga chunki dinda ilmi bo'lmagan odam dinini bilmagan odam jihodda foyda keltirmaydi zarar keltirib qo'yadi zarari yomonroq bo'lib qoladi shuning uchun demak oldin odam e, fiqni e, ilmni bilishi kerak Uh, ilm ba'zi ulamolar aytadilarki ilm o'rganish aslida jihoddan ham yuqori turadi uh, nimaga chunki ilmga biz muhtojmiz uh, ilm bilan ma'rifat bilan qilingan ish ilmsiz ma'rifatsiz qilingan ishdan yuqoriroq turadi ha boya ham aytdik demak uh, bu uh, alloh subhanah va taoloni bizga beradigan yaxshiligi ehtimol masalan bu suhbatlarni eshitib kimgadir zerikarlilikka o'xshab qolar uh, nima uchun endi fiq uh, boshqa mavzu emas bizga hozir boshqa mavzu qiziqroq edi demak hozir haligi internet mavzusida aytamiz falonchi domla pistonchi domlani uyaltirdi falonchi domla falonchiga atvet qildi falondaka bo'ldi pistondaka bo'ldi degan mavzular bugun insonlarga qiziq fiqdan bitta mavzuni o'rganamiz bitta bobni o'rganamiz deyishligimiz biz uchun go'yoki g'alati oddiy soddaroqqa o'xshaydi lekin aslida biz uchun mana shu narsada foyda bor ya'ni aytmaymizki bizni suhbatimiz sizga foyda beradi deb qaysi suhbat bo'lishidan qat'iy nazar kitob asosida demak fihh mavzusi bo'ladimi aqida asoslari bo'ladimi tafsir mavzularidan bo'ladimi qaysi bo'lishidan qat'iy nazar sharh hadis bo'ladimi ya'ni hadislarni sharhi bo'ladimi demak biz ilm o'rganishlikka rag'bat qilishimiz kerak quruq gaplarni o'zidan demak juda chiroyli gapirdi juda yaxshi gapirdi emas man dinimni ilmimni rivojlantiraman degan narsa emas ha bu ilm demak yuqorida aytib o'tdik biz qayerdan olayotganimizni manbamizni ko'rsatib beryapmiz imom quduriy rahmatullohi alayhni demak o'zi aslida matnlari musulmonlardan boshqa diyorlarda ham ajam o'lkalarda ham ko'p tasnif qilingan tarjima qilingan o'n to'qqizinchi asrni boshlarida ingliz fransuz tillariga ham hattoki yevropalarda tarjima qilib foydalanilgan ha masalan e, bilamiz konstitutsiyalar butun dunyoda yozilinganlar asosiy aksari e, ular agar tan olmasa ham islom fiqlaridan asoslar olishgan islom fiqlaridan o'zlariga andazalar olishgan maqsadlari e, foydalanish amal qilish bo'lmagan bo'lishi mumkin lekin e, hayotlarini isloh qilish ha, uchun a o'zlarini hayotlarini bir maromga bir tartibga solish uchun andaza sifatida foydalanishdi endi bugun musulmon ummati ham hammamiz ham diniy bilimlarga muhtojmiz asoslik ilmlarga muhtojmiz ho'p bir inson aytadi qur'on turibdi hadis turibdi nima uchun bizga fiq kerak fiq qur'on va hadisdan boshqa narsa emas demak inshaalloh fiqni o'qigan odam o'rgangan odam biladiki imomlarimiz mujtahid olimlarimiz havolari bilan nafslari bilan gapirishmadi biz bugun ollohdan o'zimizni qancha qo'rqyapmiz deb o'ylayapmiz ular bizdan ko'ra qo'rquvchiroq bo'lishgan alloh subhanahu va taolodan allohni nomidan biron bir xato gapirishlikdan qo'rqishgan ular dinga o'zlarini raylari bilan fikrlari bilan biron bir yangilikni kiritishmadi ular xolis ilmni o'rganishdi va ilmni tarqatishlikni xohlashdi endi kim ergashsa o'zi uchun yaxshilikni qiladi kim yuz o'giradigan bo'lsa yuz o'girishi ham uning o'zi uchun alloh subhanahu va taolo boshlanayotgan bu ishimizni bu suhbatlarimizni o'zi davomli qilsin xolis alloh subhanahu va taoloni o'zi uchun o'zini roziligi uchungina bo'lishligini robbimiz alloh haq subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin demak bu ishlarimizni natijasini alloh taborak va taolo barchalarimizni amallarimizda ko'rinishligini o'zi muvaffaq qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh